Yoruyiga kelin poshsha ibo bilan kelib. E, ashulani ham chiqqan joyiga kirgizib bular. Nima qilasan, aytolmasang? Janon bo'laman deb hammani kuydirasanmi ya, kuyganmi faqir. Qo'lim qaltirab tangani tushirib yuboraman, kim birinchi olsa o'sha o'yinni boshlaydi. E, aka, 5 mingtalik pul tushib qoldi. Oling, aka. Aka, tanga devdingiz-ku. Abbos! Abbos! Qanaqa Abbos? Bu yerda O'zbekiston o'ynamayapti. Men Ronaldoman axir. Eh, kayfiyatim tushib ketdi. Menga qara, qo'ylarga suv berdingmi? I, esimdan chiqibdi. "O, Ronaldo, ana uni chaqirib yubor." Kimni, aka? Ana bolanimi? A, o'shani almashtiringlar, qo'ylarga suv berib kelsin. Ronaldo, nima bo'ldi? Iching qotdimi? Knizma qilamiz, ichi qotibdi. Hammani oldida knizma qilsa, voy sharmanda. Aylantirib qo'y yog'idan surib qo'ysa, ko'rmagandek bo'lib ketasan. Orqasiga ham qo'y yog'i surtinglar. Da, orqasiga. Obbo, noto'g'ri gapirib qo'ydim. Orqasiga qanday yog' surtadi? Uzr, kechiringlar. Futbol qachon o'ynaymiz? Banisi bo'lib ketdi-ku. Obbo, meni ham ichim og'riyapti, tezroq ketishim kerak. O, senga nima qildi, ayt. Aka, men ulgurmay qoldim, ichim og'rigandi. Da, tushunarli. O'yindan tashqari holat. Ronaldo nos chakib oldi, ehtiyot bo'l. Aka, nosimni shu yerga tupurib ol, iltimos. Ey, jinnimisan, qo'yib yubor. Короче, to'pni olib xohlagan joylaringga qarab tepinglar, bo'ptimi? O'zlaringni ворота laringga ham gol uringlar, bo'ptimi? Urra, O'zbekistonga o'xshab futbol o'ynarkanmiz, urra!